Assalomu alaykum, Hurmat TV a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomizda azizlar 5 kishilik xonamizni ham Fayzli xonadan ishimiz boshladik. Hozir aboylar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Undan avval kanalda muhim bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying, like etsa chiqmasa fikrlarni kutamiz. Azizlar, aboylarimiz 80% pol mo'yishi bilan bemalol ortiq bo'lsa bo'ladi. Germaniya O'zbekiston texnologiya o'sha qo'shma korxona asosida ishlab chiqarilgan vinil va filizilin ishlatilgan osnovaniyasi mana yozib qo'yibdi. Hozir batafsil ko'rsatamiz. Biri 6 ga 10 metr, ya'ni 10 kvadrat bo'ladi. Biri 6 ligidan ishlatyapmiz. Hozir mana kesib qo'ydik, yana bor. Mana yaqinroq ko'rsatamiz, ko'rinibdi. Modern kompaniyasining kiygan mana. Sifat juda yaxshi, mana hozir 40 oldik, o'sha gullarga moslab teriladi bu ham. Xadgonkasi bor buni ham. Azizlar, hozir mana shunday bo'ladi. Ko'rinyapti. Xuddi mana shu ko'rinishda bo'ladi. Tilla ranglari ham bor, mana quyoshga turibdilar. Sifat juda ham yaxshi, hamyon bor. 175 mingdan olindi, kelishtirib beriladi o'zining narxiga nisbatan. Yumshoq, juda ham yaxshi sport. Bemalol ishlatsa bo'ladi. Hozir mana 40 jarayonga keldik. Uyimizning balandligi 260, biza 265, 270 sm atrofida kesib olamiz. Sababi pastga ham 5, tepaga ham 5 o'sha aboyimiz bo'lishi kerak. Nima deydi? Shu kiralik metrajni olamiz, ya'ni 260 bo'ladigan bo'lsa xonamiz 270 olaveramiz, qo'rqmang. Tepaga 5, pastga 5 qo'yamiz, keyin kesib tashlanadi. Tuyagalar yopishtirdik, 5 3 xonamiz 45 kvadrat bo'ladi. Biz 50 kvadrat olganmiz, o'sha derazalar o'rni podgonkasiga tushib ketadi. 60 40 sm kesiladi. 45 mingdan ustun haqqi bo'lyapti. Yetgan boylik xonamizda bu gruntovkasi bo'lgan, mana devorimiz qotib tayyor bo'lgan. Xonamizni ham o'zi ko'rsatamiz batafsil. 5 kilo olindi, aboyimiz 1 kilo oldik. Hozir ko'rsatamiz. Aboyimiz 100 mingga olindi. Aboy kilo, uzr, adashib ketdik. Aboyimiz 175 mingdan 5 olindi. Aboy kiloimiz 100 mingdan o'sha 100 mingga oldik, ya'ni 1 kilogram oldik. Ishlarimiz davom etyapti, mana ko'rib turibsizlar, gullar juda ham yaxshi. Qonamiz uncham pas emas, 2.15 tiyaga bilan 2.70dan baland tiyaga yopishtirdik, o'shanga sal tushdi. Tepamiz qoladi shunday oppoq. Derazalarimiz o'sha lak bo'ladi. Polimiz kraska bo'lgan, tozalab to'g'rilab chiqiladi. Eshigimiz qurdik mana. O'zimiz ustanovka qildik. Kimda qanaqa savol takliflar bo'lsa yozaveramiz. Kanalda muhim bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying, like etsa chiqsa fikrlarni kutamiz. Yana bir xonadonda ishimizni boshladik. Hammaga rahmat, bizni kuzatib boring. Batafsil jarayonlarni ko'rsatamiz, yopishtirish. Mana burchakdan boshlaymiz. Lazerimiz bor. Lazerni olib kelinglar. Lazerni. Lazerni olib kelinglar bu yerda. Hozir lazerlar o'rnatib, pakkalarni yopishtiriladi. 1.6 o'lchovlamizda burchaklarga qarab ishlanadi. Hammaga rahmat, yana bir ishimizni boshladik. Qashqadaryo viloyati kasb tumanida shu zakazimiz. Bugungi sanamiz 2023 yil 10 oktyabr sanasi. Hammaga rahmat, sog' bo'lasiz. Bizni kuzatib boringlar, yopishtirish jarayonida to'liq videoni keyingi sonlarda o'sha uy egasiga qanchaga tushadi, mana shu xonamiz qanday holatda edi, barchasini aytib o'tamiz. Hammaga rahmat.